Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, charchamayapsizlarmi? Bahorgi sezonlar boshlab oldik. Sizlarga men zo'r-zo'r tovarlardan обзор qilib o'taman hozir. Hammasi O'zbekiston mahsuloti, Xitoydan, Turkiyadan kopiya qilingan bo'ladi. Подписаться bo'lib, kommentariy yozib, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa men sizlarga оптом narxlarda доставка qilib beraman. Ha, kuzatib boringlar, boshladik. Shu yerda ko'rib turganlar mana O'zbekiston mahsuloti bo'ladi. Hammasi bu yerdagilar. Assortiment Viberda ko'ryapsizlarmi ko'pligini. Telegram kanaliga сразу o'tib olsanglar, men nomer qoldiraman. O'sha yerdan o'tib Telegramdan yozsanglar, men sizlarga доставка lar bo'yicha ma'lumot beraman. Xohlasalar shu tovarlarni arzon-arzon qilib chiqarib berib turilaveradi. Qaranglar toshlarning chiroyliligini. Bular to'kilib ketadigan toshdan emas, yaxshilab qotirilgan mana. Keyin bunaqa xohlaganlar uchun mana bu model ham bor mana. Ko'ringlar. Juda ham chiroyli ishlarimiz bor. Bu yerda bir ozgina foizini ko'rsatyapti. Hali kanalda bundan ham ko'p model bor. Kuniga 50 xil, 100 xil model tashlab boraman. Obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bu ham juda ham хит bo'lgan model bo'ldi bu yil. Mana shu кроссовка sifat тапочка lar yaxshi ketyapti, xudo xolasa. Bularimiz 60 ming, 65 ming har xil narxdagisi bor. Buni 80 minggachaliklari ham bor. Buni bu arzonroq varianti bu. Buni sizlar uchun 50 ming so'mdan qilib beramiz. Kanalda qimmatroq qo'ygan bo'lishimiz mumkin. YouTube'dagi narxda qilib bering deb yozsalar ham men sizlarga arzon qilib qo'yib beraman, xudo xolasa. Bizda скидка lar bo'ladi 29 mingdan arzon arzon narsalar qo'yyapmiz 25 mingdan. Mana uni ham ko'ringlar, mana zo'r narsa ekan. Bularimizni narxini 52 ming so'mdan qilib beramiz, 52 ming so'mdan. Ko'proq olaman desalar ham yana ham tushirib beriladi. Ko'ringlar, расцветка lari juda ham serob. Bundan ham ikki пачка bugungi заказ imiz bor. Keyin bunaqa toshlilarimiz bor mana. Toshlilar bor, mana bunaqalilar bor mana. Assortiment ko'p. Xohlagan turda. Xohlasalar Xitoy qilib beriladi, qilib beramiz. Xohlasalaring O'zbekiston mahsuloti. Ko'ringlar assortimentlarini. Bular narxi 35 ming so'mdan, mana shu ko'rib turganlar 35 ming so'mdan. Mana ko'rib turganlar 45 ming so'm, 45 ming so'm. Bularni 59 mingdan qilib beriladi. Bu yerda hammasi shu турецкий dan, Xitoydan kopiya qilingan ishlar. Sifatlariga javob beramiz, брак lariga javob beramiz. Mabodo biz tarafdan брак yetib qolsa, endi ish-ku, ishda bo'lib turadi bunaqa narsa. Брак bo'lib, qanaqadir narsa bo'lib qolsa, сразу yo'l kirosini ham o'zimiz to'lab, boshqatdan almashtirib chiqarib beramiz. Bundan muammo yo'q. Mana замок lar zo'r ketyapti mana. Mana mana ularni ham mana 44 mingdan beryapmiz. Mana mana ularni 42 mingdan beryapmiz. Obuna bo'lib qo'ysalar ham foydali bo'ladi, Xudo xolasa. Nechi pul? 35. Mana buni mana mona varianti ham bor mana. Ko'ringlar buni ham. Variant V1 juda ham serob. Ko'p modellarimiz hozirda ketib turgan modellar shunaqa 35 ming, 40 minglik modellar yaxshi sotilyapti. Bu yerdagilar narxi shunaqa ko'piniki. Ko'ringlar mana. Modellar. Yangiliklar doim bo'lib turadi, yangiliklar tez-tez almashib turadi. Mana modellar bor mana. Mana buni modellardan ham ko'pchilik so'rab turadi. Keldi bu modeldan ham. Buni narxini 50 ming so'm qilib beramiz, 50 mingdan. Keyin mana buni ham Turkiya kopiyalar, mana taylar toshligi chiqibdi mana. Buni ham 45 ming qilib beramiz, buni 45 ming. Mana bu Miyular mana. Miyular ham juda yaxshi ko'ryapti ko'pchilik mana Miyu. Buni mana 75 ming qilib beramiz buni. Mana дубленка si menga mana shunisi yoqdi, lekin juda ham chiroyli ekan. Bu yildan bilsanglar, jigarrang цвет yana modaga qaytdi. Jigarrang rangli narsalar modaga qaytdi. Bu лак ekan mana. Narxlarimiz zo'r, xudo xolasa, bemalol ko'rib заказ beraverasizlar. Assortimentlar serob. Yozaverasizlar, kommentariy yozinglar yoki telefon nomer qoldiraman, o'shandan aloqaga chiqib olsanglar yaxshi bo'ladi. Telegramda yozsanglar.